Ishlarni qillaring. Ey, ishda o'lib ketamiz ey. Мусор dan to'p olganmiz, muncha bizani ishlatamiz. Charchab ketdim supuraverib. Man cho'pirib charchab ketdim. Bolg'ani singlingga ber. Sen supurgini akangga ber. Давай, to'xtamay ishlalaring. Voy, tur! Tong atdi, Xo'japaya keldi. Tez turlaring. Ona bir dam olaygan ozgina. Kelmayli, xo'p. Ey, xudoga shukr. Ey. Bekor o'tirma. Mana shuni shunday qilib, ermak qilib o'tir, ermakmi? Turdigul opa. Ha, uch marta xat kelibdi voenkomatdan. Nima o'zi armiya jo'natmayapsiz? Oxir bizaga zaifga tushdi. Ha, nogironligi bor deyapman men sizga. Ana, ana ko'rdingizmi mana? Mana. O'g'lingizni mazasi bo'lmayaptimi? Nogironligi bor-da. Xola o'q. Ey, shuni olib keting armiyaga. Yana o'g'lingiz bormi? A, yo'q, qo'shnim aka. Hech 15 ga qamang mani. Uy, siz qamasangiz hamma ish bizga qoladimi? Ey, qachon dam olamiz biz ey? Tez kirlaring, ukoldorga bir sipil yo'q. Xudojon, yomg'irni boriga shukr ey. Tog'orani ollaringda yomg'irdan foydalanib qol. Yig' suvini. Kirga ishlatamiz, begom. Yomg'ir yo'qsa ham tinchlik yo'q. Yoshlik sani o'ylamagan kim, ertaklarda so'ylamagan.